Umuman 2017 Expo yil ko'rgazmalariga juda boy bo'lmoqda. Xususan, Germaniyada ITB Berlin 2017 ko'rgazmasi tugashi bilanoq sayohat va turizm Moskva xalqaro ko'rgazmasi ish boshladi. O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi ko'magida bir guruh kompaniyalar mamlakatimiz sayyohlik salohiyatini O'zbekiston deb nomlangan yagona brendda namoyish qilmoqda. Mavzuni hamkasbim davom ettiradi. Мы находимся на территории центрального выставочного комплекса. Hozir biz Expo markaziy ko'rgazma majmuasidamiz. Bu yerda sayohat va turizm 24 Moskva xalqaro ko'rgazmasi boshlandi. Bu turizm sohasidagi yorqin voqealardan biri bo'lib, unda eksponentlar umumiy hisobda 7 ta ko'rgazma zali va pavilyonlarni egallashgan. Ayni paytda MITTda bozorning yetakchi ishtirokchilari sayohatlik mavsumi arafasida o'zlarining yangi yo'nalishlar va asosiy dasturlarni taqdim etishmoqda. С которыми мы сейчас вас и познакомим. Istalgan pavilyonga kirgan kishi shu zahotiyoq dunyoning 185 ta davlati bo'ylab sayohat qilgandek bo'ladi. Chunki MITT 2017 ko'rgazmasining geografiyasi shunday. Har bir stend ma'lum bir mamlakatning kichik ko'rinishidir. 3 kun mobaynida soha mutaxassislari, tur agentliklar va operatorlar kompaniyalarining yangi takliflarini o'rganib chiqishadi. Ko'rgazma ishtirokchilari orasidan turizm xizmatlarini ko'rsatuvchi yangi hamkorlar topishadi. Shu bilan birga ko'plab uchrashuvlar va muzokaralar, turizm sanoati imkoniyatlari bo'yicha taqdimotlar o'tkazishadi. Dunyoning 5 ta eng nufuzli va yetakchi ko'rgazmalardan birida O'zbekiston delegatsiyasi ham ishtirok etmoqda. Mamlakatimizning milliy stendi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi, O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi va O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati tomonidan taqdim etilgan. O'zbekistonlik turfirma va kompaniyalarning bu kabi tadbirlardagi ishtiroki sayyohlik tizimini rivojlantirish jarayonlarini tezlashtirish hamda turizmni iqtisodiyotimizning strategik sektoriga aylantirish imkoniyatini beradi. Turizmga bunday maqomning berilishi davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'tgan yilning oxirida imzolangan O'zbekiston Respublikasining turizm sohasini jadal rivojlantirishni ta'minlash chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonda ko'zda tutilgan. Ushbu hujjatda turizm sohasini tubdan isloh qilish bo'yicha chora-tadbirlar nazarda tutilgan bo'lib, asosiy maqsadli vazifalar va ustuvor yo'nalishlar sifatida turizm industriya subyektlarini faoliyati uchun qulay shart-sharoitlarni yaratish, turizmni rivojlantirishdagi barcha to'siq va g'ovlarga barham berish va boshqalar belgilangan. Yurtimizning ayrim eksponentlari respublikada bu borada olib borilayotgan keng ko'lamli ishlarni e'tirof etishmoqda. Mamlakatimizda turizm sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan choralar tufayli biz yangi hunarmandlar mana shunday xalqaro ko'rgazmalarda ishtirok etish va o'z mahsulotlarimizni namoyish qilish imkoniyatiga ega bo'layotganimizdan juda mamnunman. O'zbekistonda gastronomik turizm tobora ommalashib bormoqda. Hali biror marta mamlakatimizga kelmaganlarga tushunarli bo'lishi, kelganlarga esa yana bir karra eslatish niyatida milliy stendimizda maxsus ko'rgazma, milliy taomlarimiz, musallas va shirinliklarimiz degustatsiyasi o'tkazildi. Asosiy taom esa tabiiyki palov bo'ldi va uni totib ko'rishni istovchilar turna-qator navbatga turishdi. Men turizm ko'rgazmasiga har yili kelaman. Bu safar O'zbekiston stendini tomosha qilyapman. Stend juda chiroyli bezatilgan. Bosma ma'lumotlar ham ko'p. Ayniqsa o'zbek palovi menga manzur bo'ldi. Menimcha bu dunyodagi eng zo'r taomdir deydi ko'rgazmaga tashrif buyurgan Stanislav Uglanov. Ko'rgazmaning birinchi kuniga Tumor raqs ansambli, Sado guruhi va opera xonandasi Shirin Mamatovaning chiqishlari yanada zavq bag'ishladi. Olqishlar va tashrif buyuruvchilarning ko'pligi O'zbekistonning turizm markazi sifatidagi jozibadorligi juda yuqori ekanligidan yaqqol dalolat berib turibdi.